Zombie Apocalypse. Assalomu alaykum bizni tomosha qilib turgan hurmatli obunachilarimiz va obuna bo'lmasa tomosha qilib turgan hurmatli do'stlar, mana bugun saxovat karvoni yo'lga tush arafasida turibdi. Albatta bugun ham Xudo xohlasa sizlarning qilgan ehsonlaringizni o'z egalariga oborib topshirish arafasidamiz. Mana bu yerda ajoyib duolar bo'lyapti va texnik sabablarga ko'ra ushbu ovozlarimiz unaqa tiniq chiqmagan, shu sababli mana chiroyli musiqalar qo'yib ustidan dublyaj qilmoqdamiz. Mana hozir Sverdlov tarafga qarab yo'l olyapmiz. Albatta oilalar uchun hozir yo'lda issiq yopilgan issiq nonlarni olamiz va saxovat karvoni yana o'z yo'lida davom etadi. Mana hurmatli do'stlar, issiq nonlar bu yerda yopilish arafasida. Mana do'stlar, yo'lda davom etyapmiz. Issiqini nonlarni olib, hozir mana Sverdlov tarafga qarab burilamiz va Komsomolga boramiz. Va birinchi boradigan oilamiz, ularning sharoiti bilan sizlarni tanishtiramiz. 3 nafar farzandlari bor ekan, 2 nafar farzandi nogiron, 1 nafar farzandi sog'lom ekan. O'zi u opaning o'zi yurak kasalligi bilan xasta bemor ekan. Erlari esa, ya'ni xo'jayini ruhiy bemor ekan, hozir mana shu oilaga tashrif buyuramiz. Mana do'stlar, o'sha yuqorida aytib o'tgan uyimizga tashrif buyurdik. Bu yerda uyda kattalar hozir yo'q ekan, o'sha bittagina sog'lom farzandi bor. O'sha qiz hozir chiqib ushbu ehsonlarni qabul qilib oldi. Aytib qo'ying. Qo'yatlar, yutotlarimizdan qilingan ehsonlarimiz. Faqat bir qiz yetkizuvchimiz. Yo'limizda davom etamiz do'stlar. Navbatdagi boradigan manzilimiz boquvchisini yo'qotgan bir opa, 2 nafar farzandi bor ekan. Eng katta farzandi hozir og'ir bemor ekan. Hozir ularning holidan xabar olish uchun yo'lda ketyapmiz. Mana hozir biz 3-uchinchi uyga tashrif buyurdik. Bu yerda yakka yolg'iz bir opa bor ekan, 3-uchinchi guruh nogironi ekan, lekin ayrim sabablarga ko'ra nogironlik nafaqasini olmas ekan. Biz uning xonadan xabar olgani tashrif buyurdik va oilaviy ro'zg'orga kerak bo'ladigan, mana ko'rib turibsiz, mahsulotlarni yetkazib beryapmiz. Albatta do'stlar, qo'ldan kelgancha mana syomkalarni qilyapmiz. Bir nechta uylarni syomka qilmadik, chunki ularning o'zlari xohlamadi. Albatta ularning xohishi birinchi o'rinda. Shu sababli qo'ldan kelgancha mana ruxsat bergan oilalarni sizlarning e'tiboringizga havola qilyapmiz. Mana biz hozir 4-oilaga tashrif buyuramiz.
bu yerdagi oilaning sharoiti bir ona boquvchisini yo'qotgan, 4 nafar voyaga yetmagan farzandi bor. Faqatgina mana shu nafaqasiga yashaydi, hech qayerda ishlamas ekan. Mana shu xonadonga biz tashrif buyurdik. Duo qilib beramiz xolaymiz. Hurmatli o'g'illar, mana shuning bilan saxovat loyihasining bugungi navbatdagi qismi, ya'ni ikkinchi qismi o'z nihoyasiga yetdi. Bugun ayrim sabablarga ko'ra bitta o'zim ushbu loyihani olib bordim va yuqorida ko'rganingizda o'sha yerda emas, ya'ni o'sha dublyaj yordamida ovoz berdik. Biroz yomon do'stlar, qo'ldan kelgancha bugun mana o'sha sizlar jo'natgan o'sha hisoblarni kerakli insonlarga olib borib topshirdik. O'ylaymizki, o'sha sizlarning yuborgan hisoblaringiz kerakli odamni borib topdi. Va do'stlar, bizni hamkorlik qilmoqchi bo'lganlar, mana shu saxovat qilmoqchi bo'lganlar, ehson qilmoqchi bo'lganlar, ehsonni katta kichigi yo'q. 10 mingmi, 5 mingmi, 2 mingmi, 3 mingmi? Xullas, yolg'on katta kichigi bo'lmaydi, yuragingizdan chiqarib, ko'nglingizdan chiqarib, mana shu ekraningizdagi karta raqamlarga ko'nglingizdan chiqarib ehson qilishingiz mumkin. Albatta, ushbu ehsoningiz o'z egasini topadi, do'stlar. Doim o'zingizlar ehtiyot qilinglar, bizni ko'rishda davom etinglar, bizdan uzoqlashmang. Ushbu videoni do'stlarga yuborishingizdan chiqmasin. Like, podpiska, comment. Barchalarni yaxshi ko'ramiz. Doimo sog'-salomat bo'linglar, musofirda yurganlar, O'zbekistonga oilangiz bag'riga eson-omon qaytib kelish nasib ro'zi aylasin. Xullas, kalom sog'-salomat bo'linglar. Bizdan uzoqlashmanglar, kvartet jamoasi doimo sizlar uchun. To'xtanglar, yana bitta narsa. Ko'pchilik aytyapti, shu joyda aytib ketay. Jamoani nomini o'zgartiringlar. Ya'ni kvartet emas, bir boshqacha nom qo'yinglar deyapti. Nima uchun kvartet deyapti? Nimaga degan savollar, kvartet so'zining ma'nosi nima deganlar bo'lyapti. Kvartet so'zining ma'nosi to'rtlik degani. Biz ushbu jamoada boshida 4 kishi edik, lekin o'sha 1 kishi ayrim sabablarga ko'ra jamoadan chiqib ketgan sababli hozir 3 kishi qoldik, ya'ni Shukrat akam, Azim akam va men 3 kishi qoldik. Shu sababli endi jamoa boshida shunday bo'lgan, nom shunday qoladi, iloji yo'q, shu nom bilan tanilgan, shu nom bilan biz katta yo'lga chiqqanmiz. Xudo xolasa mana shu yo'lda yurib kelmoqdamiz. Shu sababli menimcha endi ko'pchilik sababi nima, kvartet jamoasi degan uchun shuni nomini shuni aytib o'tyapman sababini. Xullas, kelom shunaqa do'stlar, mayli ko'p gapirmadim, sog' bo'ling, o'zingizga ehtiyot qilinglar. Oxirigacha ko'rganlar uchun rahmat. Like bosishdan chiqmasin.